San iflos, yana shamolladingmi? Yo'q, tomog'imga narsa tiqilib qoldi. Qani, tiqilgan narsani bir chiqarchi. Hozir o'pkam chiqib ketadi. Nima qilyapsan? Bu jonimni sog'inib ketdim. Voy, yaxshi eslatding. Hozir telefon qilaman. Qiling, man necha kundan beri buvimni ko'rib yotibman. Nima bu? Millionni konsertiga yig'layapsanmi? Ko'p kutdim-da chiqishini. Boshingni yana yuvdingmi? Shamollaysan-ku. Opporongni shamollab bo'lganman-a. Ruxshon! To'xtang, men shamollaganman. Jonim, san nemisil bo'lsang, man teraflyuman. Zaharni zahar kesadi. Bu yoqqa kel. Uni shayton yo'ldan urib jijji shamolladim. Kerak emas. Oxirgi najot shu. Ona, man sizni hurmat qilyapman, siz hurmat qilmayapsiz lekin. Bu yoqqa kel. Ona!